Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy murakkabgacha kanalining a'zolari. Abituriyentlar uchun mo'ljallashtirilgan grammatik mavzularimizni o'rganishda davom etamiz. Agar sizga ushbu grammatik darsimizdagi qoidalarni yozma PDF formatdagi varianti kerak bo'lsa, Telegram orqali yuklab olishingiz mumkin. Telegramda ham ushbu nomda kanal mavjud yoki o'zimga Mardibek Shohruh link orqali murojaat qilsangiz, hamma kerakli fayllarni tashlab beraman, barchasi bepul. Demak, bugungi darsimizda present simple va present continuous zamonlarini bir-biridan farqini o'rganib chiqamiz. Bu narsalar asosan testlarda ko'p tushadi va ushbu darsda o'tilgan barcha qoidalarni yodlab tushunib olishingizni maslahat beraman. Demak, mazkur ikkala zamonda fe'llarni holat va harakat fe'llariga ajratib olish juda muhim. Harakat fe'llari o'z nomi bilan ko'rsatilgandek biror harakatni ifodalashda qo'llaniladigan fe'llardir. Misol uchun aytadigan bo'lsak, o'ynamoq yoki o'qimoq, yugurmoq. Bu yerda qandaydir bir harakat bajariladi, ya'ni kishining harakatini harakatni ifodalaganligi sabab ular harakat fe'llari deyiladi. Holat fe'llariga keladigan bo'lsak, bu kishining his-tuyg'usini karni yoki biror holatni tasvirlash uchun ishlatiladi. Misol uchun muzlamoq, sovuq qotmoq, his qilmoq, sevmoq, xohlamoq. Bu yerda hech qanday kishi ish-harakat bajarmaydi, faqatgina nimandir his qiladi yoki nimadir haqida o'ylaydi. Bu holat fe'li hisoblanadi. Shu sababli bu simple bilan continuous farqini bilib olishda fe'llarni holat va harakat fe'llariga bo'lgan holatda o'rgansak, buni farqini tezda topib olishimiz oson bo'ladi. Harakat fe'llari ingliz tilida dynamic verbs deyiladi, holat fe'llari esa static verbs deb yuritiladi. Umumiy qoidaga ko'ra harakat fe'llari barcha zamonlarda, davomiy oddiy zamonlarda qo'llanilishi mumkin. Misol uchun, Tom plays football. Tom doim futbol o'ynaydi yoki continuous zamonni keltirmoqchi bo'lsak, Tom is playing football in the yard now. Tom hozir hovlida futbol o'ynayapti. Yoki perfect zamonda keltirmoqchi bo'lsak, Tom has washed her Tom has washed his face. Tom yuzini yuvdi. Perfect zamonda. Yoki perfect continuous qilmoqchi bo'lsak, Tom has been reading this book. Tom bu kitobni o'qiyotgan edi tarzida hamma zamonlarga keltirishimiz mumkin harakat fe'llarini umumiy qoidaga binoan. Holat fe'llariga keladigan bo'lsak, holat fe'llari faqat oddiy yoki oddiy tugallangan zamonlardagina qo'llanila oladi. Misol uchun oladigan bo'lsak, I know that you are wrong. Men bilamanki nohaqsiz. Oddiy zamonda, oddiy tugallangan zamonga keltiradigan bo'lsak, he has known. U bilardi. Tarzda ishlatishimiz mumkin. Holat fe'llarini continuous zamonda ishlatish umuman mumkin emas. Birinchi farqi ham shunda. Harakat fe'llari simple ham, continuous ham ishlatiladi. Holat fe'llariga keladigan bo'lsak, simple bilan continuous zamonni tanlash kerak bo'lgan bo'lsa, doim simple ishlatganimiz ma'qulroq. Chunki holat fe'llari continuous zamonda ishlatmaydi. Misol uchun holat fe'llari o'zbek tilida ham gapni qo'shimchasini ola olmaydi. Misol keltiradigan bo'lsak, men yaxshi ko'rib qolyapman yoki men xohlayapman, men anglayapman, men bilyapman deya olmaymiz. Bu narsa aytilgan bilan ma'noni g'alis qilib buzib yuboradi. Shu sababli bunaqa fe'llarni o'zbek tilida gapni qo'shilmaganimizda ingliz tilida continuous zamonda ishlatolmaymiz. Quyidagi fe'llarni esda saqlab qolish juda ham kerak, chunki ingliz tilida harakat va holat fe'llarini farqlay olish zamonlarni to'g'ri qo'llashda asqotadi. Ya'ni bu fe'llar ro'yxati barchasi holat fe'liga misol. Ya'ni be bo'lmoq, want xohlamoq, need muhtoj bo'lmoq, prefer afzal ko'rmoq, like yoqtirmoq, love sevmoq, hate nafratlanmoq, belong tegishli bo'lmoq, appear ko'rinmoq, imagine tasavvur qilmoq, exist mavjud bo'lmoq, look ko'rinmoq, see ko'rmoq, hear eshitmoq, resemble o'xshamoq, o'xshagan bo'lmoq, fit to'g'ri kelmoq, own egalik qilmoq, possess egalik qilmoq, owe qarz bo'lmoq, depend bog'liq bo'lmoq, adore qattiq sevmoq, dislike yomon ko'rmoq, suit mos kelmoq, involve o'z ichiga olmoq, know bilmoq, believe ishonmoq, spouse taxmin qilmoq, mean ma'no anglatmoq, understand tushunmoq, remember eslamoq, notice sezmoq va hokazolar
holat fe'llari hisoblanadi. Bu undov belgisi qo'yib qo'yilgan fe'llarga keladigan bo'lsak, ularni quyida grammatik holatdan ishlatilishini ko'rib chiqamiz birgalikda. Mana shu undov belgisi berilgan fe'llarga e'tiborliroq bo'lishimiz kerak. Buni hozir birgalikda o'rganib chiqamiz qanday holatda ishlatilishini. Yuqoridagi fe'llar davomiy zamonlarda qo'llash grammatik xato hisoblanadi. Misol uchun aytadigan bo'lsak, I'm knowing the rule. Men qoidani bilyapman deyolmaymiz. Bu xato hisoblanadi. I know the rule. Men qoidani bilaman desak to'g'riroq bo'ladi. Endi yuqorida undov belgisi qo'yilgan fe'llarga to'xtaladigan bo'lsak, ular ham simple zamonda ham continuous zamonda ishlatilishi mumkin. Buni o'ziga xos ishlatilayotgan holatlari simple kelsa boshqacha, continuous kelsa boshqacha tarjima qilinish holatiga uchrashi mumkin. Buni oson tarzda hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi fe'limiz feel, his qilmoq holat fe'li bo'lib keladi. Holat fe'li bo'lgandan keyin aniqki continuousda ishlatilmay, doim simple kelishi kerak. Gapga misol keltiradigan bo'lsak, the clothes felt rough. Mato dag'al seziladi. Holat fe'li simple zamonda ishlatiladi. Continuousda kelsa, paypas tomoq ushlab ko'rmoq ma'nosida keladi. O'sha feel degan so'z. The doctor is feeling next leg. Doktor Nikning oyog'ini ushlab ko'rmoqda. Bu harakat fe'li ma'nosida kelyapti. Shu sababli ham continuousda ishlatilmoqda. Ikkinchisi smell, hid taratmoq, hidga ega bo'lmoq degani. Simple zamonda kelsa, the food smells awful. Ovqatning hidi yomon. Yoki harakat fe'li bo'lib turgan continuousda kelsa, the girl is smelling the flowers. Qizcha gullarni hidlamoqda deb tarjima qilamiz. Uchinchi fe'limiz tast. Simple zamonda kelsa, tamga ega bo'lmoq ma'nosida keladi. The food tastes salty. Ovqatning ta'mi sho'r. Holat fe'li. Sababli ham continuousda ishlatilmay, doim simple ishlatilishi kerak. Continuousda ishlatilsa harakat fe'liga aylanadi va harakat fe'liga aylangandan keyin o'z-o'zidan ta'mini totib ko'rmoq degan tarjimaga tortib ketadi. The cook is testing the food. Oshpaz ovqatni ta'mini totib ko'rmoqda. Harakat fe'li. 4-chi fe'limiz simple zamonda kelsa, fit, mos kelmoq, to'g'ri kelmoq deb tarjima qilinadi va holat fe'li vazifasini bajaradi. My shoes fit me perfectly. Ligim menga juda mos keldi. Holat fe'li. Continuousda kelsa o'rnatmoq ma'nosida keladi. Misol uchun aytadigan bo'lsak, the workman is fitting the new engine. Ishchi yangi motorni o'rnatmoqda. Ushbu holatda continuous zamonda keladi. 5-chi fe'limiz esa sound. Simple da kelsa tuyulmoq deb tarjima qilinadi. Asosan tovush chiqaradigan narsalarga yoki boshqa holatlarda tovush holatida ishlatiladi. The music sounds good. Musiqa yaxshi tuyulmoq, ya'ni musiqa yaxshi ovoz chiqarmoq ma'nosida. Harakat fe'li bo'lib kelsa va continuousda ishlatilsa chalmoq deb tarjima qilinadi. I'm sounding the car. Men mashinani chalyapman. Keyingi 6-chi fe'limiz esa appear, ko'rinmoq holat fe'li. Simple zamonda ishlatiladi. You appear good. Siz yaxshi ko'rinasiz. Agar continuousda ishlatilib qolgudek bo'lsa, paydo bo'lmoq, chiqib kelmoq degan ma'noda ishlatiladi. The hero is appearing on the scene. Aktyor sahnada paydo bo'lyapti. Yuqorida ko'rib chiqqan jamiki 5 ta fe'limiz va oxirgidagi 6-chi fe'limizni oddiygina qilib yodlab olishni birgina yo'li bor. 1 dan 5 gacha bo'lgan sonlarda agar egamiz jonsiz bo'laydigan bo'lsa, misol uchun oyoq kiyim, gul, ovqat kabi jonsiz otlardan tashkil topayotgan bo'lsa gapni egasi va u fe'ldan keyingi kelayotgan qism sifat yoki ravish, yo'q, ravish uncha kelmaydi, sifat bo'lsa asosan simple zamon ishlatiladi. Aksincha bo'lib ega jonli bo'lsa va undan keyin ravish yoki boshqa so'zlar kelayotgan bo'lib, asosan ega jonli bo'lishi kerak. Mana shu holatda continuous zamonda ishlatiladi. Yuqoridagi misollarga diqqat bilan e'tibor berayotgan bo'lsak, ya'ni mana fit degan fe'lni olaylik. My shoes. Demak, ega jonsiz. Jonsiz bo'lgandan keyin simple zamonda ketayotganmiz deymizdan. My shoes fit me perfectly. Tupligim menga juda mos keldi deb tanlaymiz. Aytganimdek, ega jonli bo'lsa continuousda ketadi. The workman. Ishchi. Ishchi shubhasiz jonli kishi bo'ladi. Shu sababli continuous zamonda ishlatamiz.
The workman is fitting the new engine. İşçi yangi motorni o'rnatmoqda derdi. 1'den 6'gacha bo'lgan qoida xuddi shuni talab qiladi, faqat 6-dan sal mustasnoroq joyi bor. Ya'ni EPFL'dan keyin sifat kelsa simple'da bola, EPA'dan keyin sifat kelmasa boshqa so'zlar keladigan bo'lsa continuous'da bola. Misol uchun you appear good, siz yaxshi ko'rinasiz. Aytganday, EPA'dan keyin har qanday sifat kelsa doim simple'da bola, sifatdan boshqa so'zlar keladigan bo'lsa continuous'da ishlatgan ma'qulroq. Agar ja ma'nosini, tarjimasini unutib qo'ygan taqdiringizda ish berayotgan qoida bu. Shu sababli qoida berilayotganda ranglarga bo'lingan holatda yozilgan. Endi keyingi qismga qaraymiz. Look. Ha, buni avval tushuntirib berishdan oldin asosiy qoidasini aytib o'tib ketish kerak. Ya'ni pushti rangga belgilanganlarning asosiy qoidasi o'zi kelsa simple'da bo'ladi. Biron bir predlog yoki ibora bilan kelgan taqdirda continuous'da ishlatgan ma'qulroq. Ishlash shart ham. Misol uchun ham asosan bunaqa fe'llar 14'ten içi de 3'te. Yani birincisi look. Halat fiili bol kilsi körmaktı tercüme kılın. Yani hiç kani predlogsa sözsüz kilsi. Mesal için you look der. Sen çerçeğine görünürse. Eğer bundan kiyen predlog kilitken bursa man o ziyaretten hareket fiili güzgar kilsi. Mesal için I'm looking for my cat. Min kalplarımı kıdır etmez. Look for kıdırmak manası hareket fiili güzgar kilsi. Yani look it. Ge karamak. Look out of. Den tashqariga qaramoq ma'nosida. I'm looking at you. Men senga qarayapman yoki I'm looking out of the window. Men derazadan tashqariga qarab turibman ma'nosida harakat fe'li o'zgarmaydi. Ha, hech qanday prelog kelayotgan bo'lsa, aytganimdek, simple zamon ishlatgan ma'qulroq va ko'rinmoq degan holat fe'li holatini tarjima qiladi. You look tired. Siz charchagan ko'rinasiz. Ha, keyingi fe'limiz to have fe'li. Hech qanday iborasi kelayotgan bo'lsa, ega bo'lmoq ma'nosida. Faqatgina oddiy zamon ishlatiladi. Menda bor bo'lyapti deb kanchini zamon ishlatolmaymiz. Misol uchun, we have six houses. Five cars and one sheep now. Now'ga qarab turing, ko'pchilik are having deb qo'yishi mumkin. Bu xato negaki bor bo'lmoq ma'nosida kelyapti. Bizda 6 ta uy, 5 ta mashina va 1 ta kema bor hozir. Buni now degan vaqt iborasini inobatga olib turing, kontinuousga qo'yib qo'yish xato. Negaki holat fe'li kontinuousda ishlatilmaydi, bor bo'lmoq ma'nosida kelyapti. Menda bor bo'lyapti deb o'zbek tilida ayta olmaganmiz, ingliz tilida ushbu holat mavjud emas. Ha, lekin to have'dan keyin biror bir so'z kelayotgan bo'lsa, ya'ni to have'li ibora kelayotgan bo'lsa, continuous'da ishlatish shart. Simple'da ham ishlatiladi, faqatgina simple'da ishlatilganda kalit so'z bo'lishi kerak. Simple'da kalit so'zi bo'lishi shart. Misol uchun oladigan bo'lsak, Tom is having a bath at the moment. Tom ayni damda yuvinyapti, vanna qabul qilyapti. Have a bath. Vanna qabul qilmoq degani at the moment vaqti barobar ayni paytda bo'layotgandan keyin is having a bath at the moment deb bergan ma'qulroq. Buni Tom has a bath deb berish, has a bath deb berish xato. Ha, endi yuqorida aytganimdek, agarda simple kal so'zi bo'layotgan bo'lsa, bu doim simple yuradi. Tom has a bath every morning tarzda. Tom har kuni ertalab vanna qabul qiladi. Agar continuous bo'lib qolsa, continuous yuradi. Simple'lik vaqt iborasi bo'lmagan taqdirda continuous'da ishlatiladi. Agar simple'lik bo'lib qolsa, simple'da ishlatgan ma'qulroq. To have fe'l bilan kelgan iboralar quyidagilar. Bular asosan doimo vaqt iborasi bo'lmagan yoki continuous vaqt iborasi bo'lgan taqdirda present continuous'da to be fe'li bilan ishlatiladi va ing oladi. Bular asosan quyidagilar. Bu iboralarni yodlab olish maslahat beraman. Negaki artikel degan mavzudan ham xuddi shu holatda savol tushib qolishi mumkin. Ya'ni masalan uchun oladigan bo'lsak, have a good time dagi artikel endi tushirib qo'yib, ENZ chiziqcha degan variantlar berish holati uchrab turadi. Shu sababli have iboralarini yodlashingiz shart va majbur. Abituriyent testida albatta tushadi. Hech bo'lmaganda bitta savol. Have a good time. Vaqtni yaxshi o'tkazmoq. Have a rest. Dam olmoq. Have a break. Tanaffus olmoq. Have a cold. Shamollamoq. Have meals a day. Kuniga have 3 meals a day. Kuniga 3 mahal ovqatlanmoq. Have breakfast, have lunch, have dinner. Nonushta qilmoq, tushlik qilmoq, kechki ovqat qilmoq. Mana shu holatga e'tibor beringizlar. Breakfast, lunch va dinnerdan oldin have so'zi keladigan bo'lsa, hech qanday artikel ishlatilmaydi. Ko'pchilik have a breakfast, have a lunch deb
turan xatoga yo'l qo'yadi. Bu yerda hech qanday artikl ishlatilmasligi kerak, shuni yodda saqlab qolgan lozim. Have a headache, bosh og'rimoq. Have a stomach, oshqozon og'rimoq. Have a backache, bel og'rimoq. Have a temperature, isitma qilmoq. Have a cough, yo'talmoq. Have a sneeze, aksirmoq. Have a fever, qizilcha toshmoq. Have the flu, grip. Aynan shu joyga ham to'xtalib o'tish kerak. Ya'ni artikli qoida bor. Boshdan o'tkazilgan kasallik bo'lsa, artiklning ishlatilmasligi kerak degan qoida bor, adashmasam. Lekin shunga qaramasdan, have the flu degan iborada the artikli 100% ishlatiladi. Hech qanday e ham kelmaydi, n ham kelmaydi, chiziqcha ham bo'lmaydi. The bo'lishi shart. Have the flu, grip. Ya'ni grippga uchramoq degan ma'noda ishlatiladi. Qolganlari ham xuddi shunday. Have the mumps, qizamiq. Have the mumps, toshma, toshmoq yoki tepki. Have a nap, mizg'ib olmoq. Have a smoke, chekmoq. Have a drink, ichmoq. Have water, suv ichmoq. Have a dictation, diktant yozmoq. Have an appointment with, bilan uchrashuv bo'lmoq. Have one English, ingliz tili bilan shug'ullanmoq. Have a shower, dush qabul qilmoq. Have a try, have a go, harakat qilmoq ma'nosi ishlatiladi. Bu yerda oxirgisiga ham e'tibor berish kerak. Have a try, have a go. Try bilan go fe'l ekan, unga artikl ishlatilmaydi deb test agar tushib qolgudek bo'lgan taqdirda chiziqchani qo'yish xato. Bu have a try, have a go o'zgarmaydigan qurilma. Harakat qilmoq degani, buni ham yoddan chiqarmaslik kerak. Yuqorida aytganimdek, mana shu iboralar bilan have so'zi kelsa, doim continuous ishlatiladi. Bular bo'lmagan taqdirda have ni o'zi simple ishlatilib, bor bo'lmoq degan ma'noda tarjima qilinadi. Keyingi fe'limiz to think fe'li. Fikr bildirmoq degan ma'noda faqat oddiy zamonlarda qo'llaniladi. Bunga ham agar biror bir predlog qo'shilib qolgulik bo'lsa, continuous o'tib ketib qoladi. Misol uchun, I think your idea is the best. Fikrimcha sizning g'oyangiz eng zo'r. Bunda o'shanday to think'dan keyin predlog keladigan bo'lsa, continuous ishlatiladi. O'zi asosan ingliz tilida to think'dan keyin of yoki about predlog ishlatiladi. Haqida o'ylamoq degan ma'noda. I am thinking of your suggestion, but I can't make up my mind. Men sening taklifing haqida o'ylayapman, lekin mana shu holatdagini think'dan keyin of predlogi kelganligi uchun continuous zamonda ishlatiladi. Ya'ni I am thinking of deb. Buni I think of deb berish xato hisoblanadi. Vaqti bor bo'lmagan taqdirda ham xuddi shu holatda continuous ishlatish shart. Keyingisi buni siz sal xato ketib qolibdi. I am thinking about the future a lot. Men kelajak haqida ko'p o'ylayapman deb tarjima qilinadi. I think bo'lib qolibdi. Bu holatda kelish xato bu. I'm thinking about deb kelish kerak edi. Yuqorida berilgan pushti harfdagi fe'llarimiz aytganimdek, o'zi kelsa simple-da, biror bir so'z yoki predlog bilan kelsa, continuous ishlatish shart. Keyingi holatlarga qaraymiz birgalikda. To see fe'li. Ko'rmoq ma'nosi hozirgi zamonda faqat oddiy zamonda qo'llaniladi. Bundan tashqari bir narsani yoddan chiqarmaslik kerak. To see fe'li present simple'da asosan tushunmoq ma'nosida keladi. Ko'rmoq ma'nosida can degan modal fe'l bilan keladi. Misol uchun I see you have a problem. Tushundimki, senda muammo bor. Agar men ko'rdim degan ma'noni ishlatmoqchi bo'lsam, can modal fe'lini ishlataman. I can see this picture. Men bu rasmni ko'ra olaman tarzda. Continuous keladigan bo'lsa, uchrashmoq degan ma'noga o'zgartirib, yanada ma'no o'zgarib ketadi. Misol uchun, I'm saying the manager tomorrow. Men ertaga ish boshqaruvchi bilan uchrashmoqchiman. Umumiylashtiradigan bo'lsak, I see present simple'da tushunmoq, I can see ko'rmoq, ya'ni men ko'ra olaman. I'm saying men uchrashmoqchiman. Uch xil ma'noda tarjima qilinadi. Bu narsani faqatgina testda tushib qolgunday bo'lsa, tarjimadangina farqlab olish mumkin. Qolgan holatda vaqti boriga qaraymiz. Yoki haligi nisbiy olmoshlarga qarashimiz mumkin. Misol uchun Z kelib qoladigan bo'lsa, I see Z, men tushundimki tarzda ketadi. I'm saying Z bo'lmaydi bu paytda. Kelasi zamon vaqti borasi yoki kelasi zamon vaqti borasi asosan kelib qolgunday bo'lsa, continuous ishlatiladi. Maqchi bo'lmoq, uchrashmoqchiman deb tarjima qilinadi. Present continuous vaqti boralari bilan kelmaydi. Uchrashmoqchiman ma'nosida. Asosan kelasi zamon vaqti boralari bilan kelganda continuous ishlatiladi see fe'li. Qolgan holatda ishlatilmaydi. Simple zamoni ketadi yo'lga. To be fe'li har doim holat fe'li ma'nosida ishlatiladi.
bo'lmoq ma'nosida yoki man sandir degan o'zbek tilidagi bog'lamalarga to'g'ri keladi tarjimada. Misol uchun Peter is very helpful. He always helps his mother to do his work. Peter hojatbaror, u doim onasiga uy ishlarini qilishda yordam beradi. Bu holat fe'li, ya'ni bo'lmoq, man sandir deb tarjima qilinmoqda. Doim simple zamon ishlatiladi. Agar kontinuusda ishlatilayotgan holatiga keladigan bo'lsak, kontinuusda ishlatilish uchun vaqt iborasi kerak. Aynan o'sha kontinuusning vaqt iborasi. Misol uchun oladigan bo'lsak, Sam is being very helpful today. Sam bugun juda yordam berayotgan bo'lib qolyapti. Misol uchun oladigan bo'lsak, oldin yaxshi bo'lib kelgan, lekin nimagadir mana shu hafta o'jarligi tutyapti degan ma'noda kelsa, to-be'ni continuous ishlatamiz. Shu holatda asosan continuous vaqt iboralari berib qo'yilgan bo'ladi testda. Faqatgina mana shu holatga e'tibor berish kerak. Tarjimaga keladigan bo'lsak, bo'lyapti deb tarjima qilamiz. Misol uchun, Jasmina is clever. Jasmina aqlli. Endi ayni paytda Jasminani sal anaqaroq bo'lib qolyapti demoqchi bo'lsak, Jasmina is being fool deb beramiz. Jasmina ahmoqroq bo'lib qolyapti this week deb shu haftada. Aynan shu haftada sodir bo'layotganligi sababli continuous vaqt iborasi borligi uchun to be fe'lini continuous zamonda ishlatamiz. Xuddi shunga o'xshash bo'lgan enjoy fe'li ham bor. Enjoy bilan love fe'li. Enjoy rohatlamoq ma'nosida simple ishlatiladi. Agar continuousda vaqt iborasi bo'lsa, continuous zamoniga o'tib ketib qoladi. I'm enjoying reading. Bu ham xato ketib qolibdi. I enjoy reading bo'lishi kerak. Yozuvda xato ketib qolgan, buning uchun uzr. I enjoy reading. Men o'qishdan rohatlanaman. Simple-da, continuous-da harakat fe'li ma'nosida rohatlanmoq, rohatlanyapti degan ma'noda kelsa, I'm enjoying reading this book today. Today continuous vaqt iborasi shu sababli ham enjoy fe'li continuous zamonda ishlatiladi. Men bugun shu kitobni o'qishdan rohatlanyapman. Oldin unday bo'lmagan, lekin ayni damda shu holat sodir bo'lganligi sababli enjoy fe'li continuous-da ishlatiladi. Love fe'liga keladigan bo'lsak, love ham xuddi enjoy kabi ishlatiladi. Doim sevib kelgan bo'lsa, love simple-da bo'ladi. Ayni paytda sevib qolayotgan bo'lsa, continuous-da ishlatiladi. I love reading, men o'qishni sevaman. Endi I'm loving an ice cream this week. This week degan continuous vaqt iborasi bo'lganligi sababli love continuous zamonda ishlatiladi. Men bu hafta muzqaymoq sevib boryapman tarzida tarjima qilamiz. Eng so'nggisi emas, testda ko'p ketgan holat va harakat fe'llarimizning eng so'nggisi wave fe'li, og'irlikda bo'lmoq bo'lib holat fe'li tarjimasi keladi. Bunda undan keyin qandaydir bir og'irlik o'lchovini bildirgan sonlar kelishi kerak. I weigh 65 kilos. Men 65 kilogrammdaman. Aytganimdek, agar biror bir son kelayotgan bo'lsa, u doim simple ishlatiladi. Agar undan keyin biror bir ot kelayotgan bo'lsa, u continuous ishlatiladi. I'm weighing the potatoes. Men kartoshkalarni tarozida tortyapman. Ya'ni tarozida tortmoq ma'nosi o'lchamoq ma'nosida harakat fe'li bo'lib continuous ishlatiladi. Shunday qilib, harakat va holat fe'llarini birgalikda ko'rib chiqdik. Umumiylashtirayotgan bo'lsak, harakat fe'llari simple ham continuous ham ishlatiladi. Holat fe'li faqat simple ishlatiladi, continuous ishlatilmaydi. Holat fe'lini testda ko'rib chiqgan 14 ta fe'lni ko'rib chiqdik, ularni ishlatilayotgan holatlarni birgalikda ko'rdik. Hamma qoidaga e'tibor bergan holatda topish yoki tarjimadan chiqarish yoki berilgan maslahatlarga amal qilgan holatda hech qanday tarjimalarsiz topish mumkin. Bunaqa harakat va holat fe'llarini lug'atdan ko'plab topsa bo'ladi, lekin testda asosan mana shu 14 xili tushishi aniq. Keyingi holatlarga o'tadigan bo'lsak, present simple bilan present continuous asosiy farqlaridan biri present simple doimiy o'zgarmas ish harakatlarni ifodalaydi. Bunda ish harakat oldin ham, hozir ham, keyin ham sodir bo'ladi. Misol uchun, men maktabga boraman. I go to the school. Men oldin ham borardim, men hozir ham boraman va men keyin ham boraman, toki bitirmagunimcha. Demak, bu simple ish harakat. Yana boshqa misol, quyosh har kuni sharqdan chiqadi. Quyosh oldin ham sharqdan chiqqan, hozir ham chiqadi va keyin ham sharqdan chiqadi. Bu narsa o'zgarmaydi, doim ish harakat bo'lgani uchun simple zamoni beradi. Continuousga kelayotgan bo'lsak, continuous ayni paytda sodir bo'layotgan ish harakatlarni ifodalaydi va o'zbek tilida yapti qo'shimchasi olgan gaplarga yoki bormoqda degan so'zni olgan gaplarga to'g'ri keladi. I'm reading a book now. Men hozir kitob o'qiyapman. Our city is becoming more and more modern. Bizning shahar kundan-kunga chiroy ochib bormoqda. Misol uchun bormoqda bilan kelsa,
Xuddi shu holatda ish-harakat ayni paytda sodir bo'layotgan bo'lsa, continuous zamon ishlatiladi. Oldin ham, hozir ham, keyin ham bo'layotgan bo'lsa, bu simple ishlatilishi shart. Eng so'nggi qoidamiz farfardan qolgan qoidalarni aytib o'tirish shart emas. Sababi, bundan avvalgi darslarimizda simple va continuous degan zamonlarda qoidalarni o'zini ichida aytib o'tilib ketilgan, ularni yana bir marta takrorlab aytishga hojat. Ularni yana bir marta aytish shart emas. Demak, jamoat jadvallari asosan present simple zamonida ishlatiladi. The train leaves at 10. Avto poyezd soat 10 da jo'naydi. Lekin ularni oldin aniqlovchi olmoqchi yoki gapda kelar zamonni anglatuvchi biror bir vaqt iborasi bo'lsagina, bu continuous da ishlatiladi. Misol uchun, my train is leaving at 10. Poyezdim soat 10 da jo'naydi. Bu yerda aniqlovchi olmoqchi bo'lganligi sababli is leaving tarzda qo'llash to'g'ri. Buni leaves deb berish xato. Tezda tushib qolsa aniqlovchi olmoqchi bor bo'lsa continuous belgilanadi. Agar bu bo'lmasa, simple da qo'ygan ma'qulroq. Ikkinchi holat, kelar zamon vaqt iborasi bo'lsagina continuous da ishlatamiz. Qolgan holatda aniqlovchi olmoqchi bilan kelar zamon vaqt iborasi bo'lmasa, simple zamon ishlatiladi. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki notifikatsiya tugmachasini bosib qo'yish yodingizdan chiqmasin. E'tiboringiz uchun rahmat.